Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 19-mart 2023-yil. Navbatdagi avtomashinamizni mana o'z egalariga topshirmoqdamiz va avtomashinamizni egalari esa Xorazm viloyati Urganch shahridan bo'ladilar. Toshkentda doimiy yashash manzillari Toshkentda. O'zimda do'stim Shohruf do'stimda akalari bo'ladi Sherzodjon. Pasportlariga qarashim shart emas, to'g'rimi aka? Aka meni xabar olgani kelgandilar salonga. Aka, nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? O'zingiz aytasiz. Qancha vaqt ishingizni bitkizdik? Shular haqida o'zingiz bir ko'ningizda borini aytaverasiz aka. U yoqqa qarab. Ha, u yoqqa qarab. Shu keluvdim, mashinangizni yangilab beradi deb aytuvdi o'rtog'imiz. Aha. 2 yarim soatda yangi mashinali qilib chiqarib yubordilar, rahmat. Yangi. Ishingizlar rivoj. Rahmat og'a. Barakasini berib, undan ham kattalarini ochib, hamma harakatlaringizni shu bolalarni ne işte mana xodimlar ishlatib yuribsiz, sizni ko'rib havas qildim. Siz yo'lingizni bizga ham bersin. Atdushi rahmat. Barakasini bersin. Aytganingiz kelsin og'ajon. Aziz yurtdoshlar, akamni kameraga tushirish oson bo'lgani yo'q. Akamga aytib, aka, chunki aksiyani yurakdan qo'yibman prizlarda. Aka, aksiyadan quruq qolmang desam, yo'q, Rahmonali, men shu videoga tushmay qo'yaveray dedilar. Yo'q. Hamma narsa chestli bo'lishi uchun yonida turib, yonimda turib, men aytdim, aka, o'zingiz ko'rib turibsiz. Shuncha kishi avtomashina olyapti, aksiyaga qo'shilib ketyapti. Qo'shib qo'yaveraylik. Kimlar uyalsin, aka, bilasizmi? Odamlarda haqqini yeb yurganlar uyalsin. Kimlar uyalsin? Yolg'on reklama qilib, odamlarni muncha arzon qilib beraman, keling, keling deb sarson qilib yurganlar uyalsin, aka. To'g'ri emasmi? Oshing halol bo'lsa, xohlagan joyingda ye degan so'z bor-da, aka. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Shu uchun barakasini bersin, molodets, gap yo'q. Birgalikda bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, 21 mart kuni soat 11 da barchani kutib qolamiz. Navruz bayramiga aksiyalarni shu kunda o'ziga topshiramiz, xudo xolasa. Sog'likda ko'rishguncha Lider Auto City bilan birga qolingizlar. Rahmat, baraka toping. Gavi og'ajon. I just wanna touch your face.